hosillarni ko'rib turibsizlar, endi aytishni hojati yo'qdir. Bundoq olsak o'zi hosilni qanchaligi ko'rinib turibdi. O'ylashimizcha 100 so'mdan kam hosil emas berdi. Qayerdan suv keladi, qanday tartibda ishlatiladi ma'lumot bersiz, chunki o'tgan yildan beri juda ham ko'p savollar bo'lyapti. Bizga ma'lum bir ma'lumotlarni beringlar. Bu agar bularda tajribasi bo'lsa, biz shundan foydalanaylik. Maslahat olaylik degan holatda turibdi. Suv yo'q. Ibrohimjon, endi mana tushuntirsangiz, nima uchun bu yerda ikkita hovuz qazilgan? Bunisi nima, birinchisi, ikkinchisi nima, nima vazifani bajaradi? Mana masalan, birinchisidan boshlay qolaylik. Ichkarida ko'rsataman, alohida yana nima bochkalari bor, qanday qilib filtr bo'lib suv sof holda demak ekinlarga chiqadi. Ibrohimjon, bu yerda nima joylashgan? Bu xonani qizil joy. O'sha tomchilab sug'orish texnologiyasi, hamma filtrlari, motorlari hammasi shu yerda joylashgan. Asosiy ish jarayoni shu yerdan boshlanadi. Bitta narsani aniqlashtirib qo'yaylik, ko'proq odamlar faqat dalada turgan shlangani ko'rishadi. Xuddiki o'sha shlanga asosiy narsa deb o'ylashadi-da ular. Lekin aslida ularga yetkazib beradigan asosiy yuragi shu bo'ladi. Mana shular. Mana bu suv chiqadigan joyimiz, ha? Bu yerda datchiklar ham bor. Necha atmosfera bo'lishi kerak, qanaqa davlaniyada. Ha, bu o'zi boshqariladi. Ravishda har bir soatda o'zini o'zi yuvadi. Bunga kelib biron kishi bironta knopkani bosishi kerak emas yo, bironta buyruq berishi kerak emas. Bu mana miyasi bu yoqda. Miyasini tomiga shunaqa nastroyka qilib qo'yilganki, har bir soatda avtomatik ravishda har bitta filtrimiz 1 minutdan 1 daqiqadan o'zini yuvib ketadi. Soflanib keladi. Mana bu yerda kelgandan keyin bu bochka nima? Bu bochkamiz azot o'sha mineral o'g'itlari soladigan. Soladigan nimamiz, bochkamiz. Ochib ko'rsak bo'ladi? Ochib ko'rsak bo'ladi? Demak, mineral o'g'itlarni tomchilab sug'orish tizimining foydasi shuki, mineral o'g'itlarni ustidan bug'doy solib chiqilib berish shart emas. Hammasi shuni orqasidan ketadi. Ular o'sha 5 yil oldin bizlar olib kelib o'rnatgan nimalarni tomchilab sug'orish usulini o'rnatadigan nima deydi ular? Mutaxassislarning olib kelgan narsalari, mana bunaqa qumlari bor ekan bularni mana. O'zlarini zavod olib kelinganda. Olib kelinganda shunaqa qum bor edi. Mana shu qumni solib qo'yganmiz. 5 yildan beri mana shu qum turibdi. Birgalikda doimiy hamkor. Doimiy hamkor deymiz. Demak, mana shu suvlarni tarqatish bo'yicha mana ko'rdinglar, magistral demak, turbalar chiqdi. Ibrohimjon, bu yoqni tushuntiringchi. Bular mana magistral turba orqali suv chiqqandan keyin bu tomchilab sug'orish degani endi hamma ma'lum miqdor 10 gektar joymi yo 5 gektar joyni birdan sug'orish degani emas. Buni o'sha o'zini motorni, nasosni kuchiga qarab yerlarni ma'lum bo'laklarga bo'lishga to'g'ri keladi. Bo'lib sug'oriladi. Ha, bo'lib sug'oriladi. Demak, shuning uchun 500 metr tepaga olib borib ekishimiz ham mumkin. Chunki o'zi dehqonchilik qoidasiga 1 yilga bir joyda bir vaqtda ko'p ekilmasdi. 2 yil bo'lmaydi. Bu narsani qilmaymiz. Bizlar ham harakat qilyapmiz. Shuni imkon qadar almashlashga. Almashtirishga harakat qilyapmiz. Xo'p, buni asosiy vazifasi nima? Mana bu asosiy magistral quvurlarimiz edik. Shu orqali bo'linadi. Mana shu yerdan bo'linadi. Buni mana shu bitta nimacha tugmachasi orqali ochib yopish bo'ldi. Mana shuni o'zi kifoya. Mana o'zi yopilib turibdi bu. Demak, bu bizning o'q ariqlarimizga to'g'ri keladi. Orif aka, o'q ariqqa to'g'ri keladi. O'q ariq bo'ladimi? Planlarni misol uchun 1 km bo'lsa ham har 100 metrga bo'lishga to'g'ri keladi. Chunki 100 metrdan ziyodiga mana bu davlaniya motorimizning quvvati yetmaydi. 100 metr, 120 metr maksimum uzunligi bo'lishi mumkin. O'sha vaqt yetgandan keyin bo'linadi. Orif aka, shunaqami? Shunaqa. Bo'ldi. Agar sizlarga bu kerak bo'lsa, bunisini ochib, bunisini yopish kerak. Ha, bo'ldimi? Bundan keyin bunisini ochib yopish. Boya maydonlarni bo'lib sug'orish haqida gap. Ha, tushunib, almashtirib, bittasini yopib, bittasini ochib, shunaqa ketilaveradi. Demak, bir vaqtda o'zi qancha joyda sug'oriladi? Masalan, bir ishlagan vaqti, bir vaqtni o'zida, masalan, endi bu yerda uzilgani uchun ko'rilmadi. Mana shu piyozlar bitta qatorga kamida 4 ta ekilgan, shunaqa? 4 ta 5 ta. 4 ta ekilgan, 4 ta 5 ta. Mana shu piyozlar mana ko'rib turibsizlar, shu tomchilab sug'orish tizimida qilingan. Ustlari yopib qo'yilgan, yopib qo'yilganini ham sababini bilasizlar. Demak, Mezer Plus pastga chuqurga ko'milgan. O'tgan yili kalib chiqargandik, mana bilishat yaqinroqdan olgin. Olsak bo'ladimi? Mana shu yerdan chiqarsak bo'ladi. Mana shu pastga ko'milgan maxsus bir demak, moslama qo'llanilib, o'zini vaqtida erta bahorda ekilib, ko'chatlar ekilmasdan avval yerni ostiga ko'mib chiqilgan va uning ustiga ko'chatlar ekilgan. Demak, o'tgan yili ham shu qo'llanilgan edi. Bir videoni o'zi hammasini sig'dirish qiyin masala. Mana shu narsani O'zbekistonga yoyib, xalqqa manfaat berish maqsadimiz bor. Juda ham ko'p joylarda, ayniqsa zominlarda juda ham katta maydonlar, birorta daryoning o'zi yo'q. Faqat o'sha skvajina orqali suv chiqarilyapti-da, katta miqdorda suvni isrofini evaziga o'sha piyozlar yetishtirilyapti.
Thank you.